Bayram kunida dan xodimlari ayol haydovchilarni to'xtatib, 8-mart kuni bilan tabriklaganiga ommaviy axborot vositalari, ijtimoiy tarmoqlar orqali ko'p bora guvoh bo'lganmiz. Umuman olganda xotin-qizlarimiz inspektorlarning ishorasidan biroz qo'rquvga tushib, hayajonlanishi tabiiy albatta. Bu safar Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi, yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi xodimlari ayollarning aynan shu hissiyotlardan foydalanishga qaror qilishdi. Har bir haydovchi to'xtatilganda ular qoida buzmagan bo'lsa-da, jarimasi borligi va avtomobilni tegishli joyga olib borish kerakligi aytildi. Assalomu alaykum. Salomat etilingman. Opa, yaxshimisiz? 4-bat ulaning inspektor tashmat yurishini olaman deganchiman. Hujjatlarimiz bormi, opa? Mumkin bo'lsa. O'tgan yili sentyabr bilan avgust oyida ikkita qarzlar ko'rmoqdi. Hozir endi qarang, kim bilasiz, faqat qizingizmi endi? Yoniga o'tira olasizmi? Biz inspektor bilan mashinada jarima maydoniga boramiz, olib boramiz. Senim. 2 minut vaqt. Saloyingizni ocharing, keling bir-birimiz vaqtimizni olmaylik, iltimos sizdan, bo'ladimi? Har tomonga o'tib oling. Konsert mushakkim, taxmin aka. Olib borib, chorsuga bir axborot berasiz, xo'p, rasmiy. Xo'p, bo'ladi. Hozir hujjatlarni uzatib oling. Ha. Sizga bir qizda boramiz, xo'p? Bo'l, ishingni olib boring. Sizni bayram bilan tabriklab qolamiz, uzoq umr, sihat salomat tilaymiz. Mana shu xalqaro xotin-qizlar bayrami bilan 8-mart bilan siz uchun qalbimizdan tabriklaymiz. Faqat bizlar to'g'ri tushunasizga umid etamiz. Eng kerakli bizdan cho'chib ketgan bo'lsangiz bo'ldi. Keling, oyningizni sal pastroq ochvoring bo'lmasam, mana shu oyningizni. Ha. Keling. Bizlarni ozginagina kichkina hazil tariqasida bir ajoyib sovg'amiz bor edi. Siz butun yurtdoshlarimiz xudo xolasa bugungi holatni ko'rib guvoh bo'lishar. Sizni chin qalbimizdan ichki ishlar organlari xodimlari nomidan yo'l harakat xavfsizlik boshqarmasi nomidan sizni chin qalbimizdan muborakbod etamiz. 8-marta har doim gulday yashnab ochilib yurishingizni so'rab qolaman. Faqat bunaqa qo'rqmanglar. Yana bir marta aytaman. Yomon to'chib yubordinglar. Juda rahmat hammanglarga. Hammani tabriklayman kelayotgan 8-mart bilan. 4-5 yildan beri yuraman, har gal o'ylardim shu to'xtatib tabriklashni, lekin bunaqa to'xtatib hazillash tabriklash bo'lmasin. Hammani tabriklayman, rahmat. Qo'rqmang. Yo'l patrul xizmati xodimlarining ushbu hazilidan ayollarimizning barchasi hayron. Bu qaysidir ma'noda ularga kayfiyat ham bag'ishladi. Shuningdek, yo'l xavfsizligi harakati boshqarmasi shifoxonasida xizmat qilayotgan va davolanayotgan xotin-qizlarimizni ham yo'qlab borishdi. Ularga gul va esdalik sovg'alarini topshirishdi. Bayram muborak bo'lsin sizlarga. Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi butun rahbariyati, shaxsiy tarkibi jami shu ichki ishlar xodimlari nomidan 8-mart xalqaro xotin-qizlar bayramini tabriklab qolamiz. Umringiz uzoq bo'lsin. Mana shunaqa gul o'xshab chiroyli bo'linglar. Hech qachon kasal bo'lmanglar. Hammaylarni asrasin yo'llarda, cho'llarda o'tmalar, shu bola quritmadan. Shunaqa tug'ilgan kuzlarni 150-tasini ko'ribsizlar ham uyingizda. Bola chaqaylarga bosh bo'lsin. O'g'il qizlariga ko'p bo'lsin, dunyoda g'amlariga yo'q bo'lsin bola. Allohga topshirdim bolam. Bu yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi xodimlarining bayram kuni davomida amalga oshirgan ishlari. Qolgan kunlardagi maxsus tadbirlar, reydlarni UzReportning No Comment dasturida tomosha qilishingiz mumkin. Darvoqe, telekanal ijodiy jamoasi ham siz aziz ayollarni bayram bilan chin yurakdan muborakbod etadi. Bayramingiz qutlug' bo'lsin.